Xo'p. Endi Alloh hammamizni panohida saqlasin. Baxtsiz hodisa yuz berganda nima qilishlik kerak? Alloh hammamizni saqlasin bu narsadan. Xullas, ixtiyoringiz bilanmi, ixtiyoringiz sizmi, sizning aybingiz bilanmi, birodar aybi bilanmi musibat bo'ldi. Nima qilish kerak endi? Agar bunday qilganimda bunday bo'lmasa-da. Agar shu ettiroq bunday qilganimda bu bo'ldi birodar. Bu gap shu musibat bo'lmay turib aytilishi kerak va qilinishi kerak. Endi bu bo'ldi. Endi nima qilish kerak? Qaddarallohu ma sha'a wa fa'al. Alloh taqdir qilgan narsa bo'ldi. Alloh xohladi, Alloh yozdi, Alloh yaratdi, bo'ldi. Endi nima deish kerak? Bu bo'ldi musibat. Endi inson jazoviga tushsa, agar unday qilganimda bunday bo'lardi, bunday qilsam bunday bo'lardi desa gunohkor bo'ladi. Endi nima deish kerak? Alloh aytadi. Astag'fir billah, ma asaba min musibatin illa bi iznillah. Va man yu'min billahi yahdi qalba wallohu bi kulli shay'in alim. Biron kimsaga biron musibat yetmas, magar Allohning izni irodasi bilangina yetur. Kim Allohga iymon keltirsa, u zot uning qalbini to'g'ri yo'lga hidoyat qilib, Alloh barcha narsani bilibdimi? Yetdimi shu musibat? Demak, taqdirda yozilgan ekan. Endi rozi bo'ling, rozi bo'ling. Alloh taolo sizga nima bersin? Ajr bersin. Payg'ambarimiz aytadilar, qaysi bir mu'minga bir musibat yetsa, Imom Muslim rivoyat. Aytsin. Inna lillahi va inna ilayhi roji'un. Allohumma jurni fi musibati va xuluf li khayron minha. Parvardigor, musibatimda menga ajr ber va mana shu musibatimdan keyin yaxshiroq bir narsa ber deganida. Payg'ambarimiz aytadilar, qaysi bir banda agar unga musibat yetsa, albatta biz Allohning bandalarimiz va albatta u zotga qaytuvchilarmiz. Parvardigor, musibatimda menga ajr ber va bundan ko'ra yaxshiroq narsani ber desa deyapti payg'ambarimiz. Alloh uning bu musibatidan musibatida ajr beradi hamda musibatidan ko'ra, boshiga yetgan musibatdan ko'ra kattaroq yaxshilikni beradi. Shu mashinangizni o'zingiz rozi bo'lasiz, kattaroq keldi. Qayerdan bilasiz? Dotda siz ham faryod desam shu musibat bo'ldi. Rozi bo'ying birodar, rozi bo'ling. Bundan tashqari qanaqa musibat yetmasin, akalar, ukalar Allohga hamd aytamiz. Sababi uchta, birinchisidan. Birinchi sabab. Bundan betar bo'lishi ham mumkin edi. Jinga bir chekasi chizilib ketdi yoki shishasi sindirib joy qishdi. Bundan betar bo'lishi mumkin edi. O'shuning uchun alhamdulillah deymiz. Ikkinchidan, bu musibat dunyoyimizda, dinimizda emas. Dinimizda Alloh taolo musibatga uchratib qo'ymasin. Uchinchidan, banda ne'matga shukr qilish kerak, baloga sabr qilishli kerak. Chunki Alloh taolo ne'mat berganda bu ham sinov edi. Endi balo berdi, bu ham nima? Sinov. Nima, ne'mat berganda rozi edingiz-u, endi musibat berganda norozi bo'lasizmi? U ham, bu ham nima? Sinov. Alloh aytadi, o'zining solih bandalarini maqtab. Alladina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi va inna ilayhi roji'un. Ulaika alayhim salavatun min robbihim va rahma va ulaika humul muhtadun. Biror musibat kelganda albatta biz Allohning bandalarimiz va albatta biz u zotga qaytuvchilarimiz degan sobirlarga xushxabar bering ey Muhammad. Ana o'shalarga Parvardigori tomonidan salovat, mag'firat va rahmat bordir. Ana o'shalar haq yo'lni topguchidirlar. Demak, musibat yetganda shukr keltirib, rozi bo'lib, inna lillahi va inna ilayhi roji'un desa, Alloh taolaning salovati bo'ladi ularga deydi. Alloh taolaning mag'firati bo'ladi deydi. Ana musibat yetganda shu rahmatni, shu mag'firatni o'zingizga qilib oling, rozi bo'ling hamda ayting.